Do'stlar, ushbu suratdagi kim? Eng birinchi to'g'ri javobni kommentda yozgan 3 obunachimizni keyingi videoni boshida ko'rsatamiz. Bu esa oldingi videodagi ko'rsatgan suratimizga to'g'ri javob bergan 3 inson. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Tarjima kinolar sharhi kanali. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Xotinboz Babnik deb nomlangan filmni taqdim etamiz. Do'stlar, bundan ham qiziqarli filmlarni kanalimizda ko'rishni xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Agar siz kanalimizda qisqa sharhi chiqqan barcha filmlarni to'liq original holatini ko'rishni xohlasangiz, video ostidagi opisaniyadan to'liq film silkasi ustiga bosing va filmni to'liq holatda tomosha qiling. Videoyimiz homiysi dunyodagi birinchi raqamli va ishonchli omad kompaniyasi Mosbet. Sizlarni millionerlar qatoridan joy olishingiz uchun 4 million bonus ajratib qo'ygan. Hoziroq kommentlar qismidagi omad silkasi va to'liq filmlar yozuvi yonidagi silka ustiga bosib, Telegramga o'ting. To'liq filmlar ostiga biriktirib qo'yilgan omad silkasi orqali kirib, ro'yxatdan o'tish vaqtida kinofilm so'zini promokod joyiga yozing. Bonusni olib, millioner bo'lish uchun birinchi qadamni tashlang. Filmni boshida ko'p qavatli uylarning birida Nik ismli yigitni ko'ramiz. U o'zi haqida tanishtirib, yoshligida ham kelishgan bo'lganligi uchun onasini dugonasi bilan yaqin munosabatda bo'lib yurganligini, keyin uni eri ushlab olganligini aytib beradi. Yana uni aytishicha, u Kaliforniyaga birinchi marta kelganida uni orzulari ko'p bo'lgan. Qimmatbaho mashinalarda yurish, 2 metrli qizlardan tortib 40 kilogram vaznli qizlar bilan aloqada bo'lish, shunga o'xshash orzulariga u deyarli erishishni ta'kidlab o'tadi. U har doimgidek qiladigan ishi qimmatbaho tungi barlarning biriga kelib, yana yangi qizlar bilan tanishmoqchi bo'ladi. Uni bu yerda deyarli hamma taniydi va hurmat qiladi. Nikki qizlarni o'rash bobida mutaxassis bo'lib ketgan. Shuning uchun u yerda bir qizning kiyimidan boyligini bilib, u bilan tanishadi. U birinchi uchrashuvdayoq uni o'rab, qizni hashamatli uyiga kelishadi. U yerda Nikki Samantha ismli ayol bilan anjimaniya qilishadi. Ertalab turib Samantha u uchun qoldirib ketgan kartani ko'radi. Buni Nikkiga nonushta buyurtma qilish uchun qoldirgan edi. Qizlarning puliga kun ko'radigan Nikki har kunini shunday o'tkazar edi. Kechga Samantha ishidan qaytib kelib, yigit pishirgan ovqat bilan tamaddi qilishadi va o'zlari haqida biroz suhbat qilib tanishishadi. Keyin o'sha yerni o'zida yo'q, anjimaniya mashig'ini yana bir bor qilishadi. Samantha'ning puli ko'p, unga faqat shu ishlar kerak edi. Nikkiga ham shunday ayollarni puliga kun ko'rish hayoti yoqar edi. Kunlarning birida Samantha 2-3 kunga New Yorkga borib kelishi kerakligini aytadi. Nick esa shu yerda qoladi. U Samantha yo'qligidan foydalanib, o'sha uyga do'stlarini taklif qilib maishat qilishadi. Nikkini faqat bir do'sti bor edi. U aslida bu uy boshqaga tegishli ekanligini bilardi. Nikki bu yerda avvaldan don olishib yurgan sobiq qizi bilan aloqada bo'ladi. Nikkining do'sti ham o'ziga o'xshagan bekorchi. Ertalab xizmatkor ayol uyni yig'ishtirar ekan, Nikki bassenda mazza qilib cho'milardi. Uyiga yana bir tanishi bo'lgan qizni taklif qilib, uni ham anjimaniya qiladi. Kechga uni kuzatib yuborib, yana bir boshqa qizga o'z musqaymog'ini yalatayotgan vaqtda Samantha New Yorkdan qaytib keladi. Samantha Nikkini bu ishidan xafa bo'lib, Nikkini bu yerdan haydab yubormoqchi bo'ladi. Yigitcha esa o'zini oqlashga harakat qiladi. O'zini bechora qilib ko'rsatib, Samantha'ni ertib yuboradi. Ular bir-birini kechirib, yana avvalgidek yashab yurishadi. Shunday kunlarning birida Nikki kichikroq kafeda ofitsiantka qiz Xizrni ko'rib yoqtirib qoladi. Qiz esa u bilan tanishishni xohlamaydi. Bundan Nikkini jahli chiqadi, chunki u birinchi marta qiz bolani o'rolmadi. Nikki o'z raqamini yozib, pul to'lamasdan u yerdan chiqib ketadi. Xizr Nikkini uyiga izlab keladi. Uni manzilini buyurtmachi yigit bergan edi. Yigit to'lamay ketgan pulini qizga beradi va uni o'rolmay yurganligi uchun xafa bo'ladi. U do'stidan iltimos qilib reja tuzadi. Ertasi kuni qizni oldiga kelib, biznes haqida gaplashib o'zini ko'rsatadi. Uni bu rejasi ham o'xshamaydi. Mashinasi ham jarimaga tushadi. Oxiri Xizrni unga rahmi kelib o'z telefon raqamini beradi. Nikki uyga qaytib boy xonimning ehtiyojini o'rniga qo'yadi. Tunda u Xizrga qo'ng'iroq qiladi. Nikki o'zgarib qolganidan Samantha xavotirlanadi.
Nikki ertasi kuni do'stining kichik uyiga keladi va unga Heather haqida gapirib, uni yoqtirib qolganligini aytadi. Keyin suhbatda Nikki do'sti bilan janjallashib qoladi va nihoyat uzoq kunlardan so'ng Heatherning o'zi Nikkiga qo'ng'iroq qilib, uni uchrashuvga taklif qiladi. Ular uchrashib o'tirishganda Heatherga qo'ng'iroq bo'lib, u ketib qoladi. Bundan Nikkini jahli chiqadi. Nikki ancha vaqtdan beri Samantha bilan aloqada bo'lgani yo'q. Shuning uchun ayol shubhalana boshlaydi. Nikki Samantha'ni kasalxonaga olib borib, o'sha yerda qoldiradi. Uni ahvoli og'ir. Kechqurun Nikki o'z basseynida qizni ko'radi. U juda xafa edi. Keyin ular suhbatni yotoqda davom ettirishadi. Lekin jiddiy ish bo'lmaydi. Qiz faqat quchoqlab yotishni iltimos qiladi. Ertalab Nikki Heatherning mashinasida qimmatbaho sigaretni ko'rib, u haqida yomon fikrga boradi. Shuning uchun qizni haydab yuboradi. Keyin esa o'ynashini kasalxonadan olgani boradi. U yerda shifokor anchagacha jinsiy aloqada bo'lishni taqiqladi. Bundan xursand bo'lgan Nikki tuni bilan uyga kelmay, boshqalar bilan maishat qilib yuradi. Uyga kelganda bemor Samantha undan xafa bo'ladi, chunki u qo'ng'iroqlarga ham javob bermagan edi. Samantha Nikkiga jahl qilib, uni haydab yubormoqchi bo'ladi. Unga olib bergan barcha kiyim va buyumlarini qoldirishini buyuradi. Birozdan so'ng Samantha jahlidan tushib, Nikkini kechirib, undan uzr so'raydi. Keyin unga taom tayyorlab bermoqchi bo'ladi, lekin Nikki ketishga qaror qiladi, chunki bunday hayotdan zerikkan edi. U ko'chalarda dayda borishga joyi bo'lmaganligi uchun tanish qizlarning uyiga boradi. Oxiri bir qiz uyiga keladi. Bu Samantha'ning yo'qligida uyiga kelgan qiz edi. U yigitning yolg'onlariga ishonmay haydab yuboradi. Nikki do'stlarining yoniga keladi. Bu vaqtda takasaltang do'stlari qizlar bilan shakar guftonlik qilayotgan edi. Turbaga osilib raqsga tushayotgan qizlarni do'stlari haqorat qilgani uchun Nikkini jahli chiqib, ular bilan tortishadi. Nikki do'stiga, "Agar bu qizlar sening singling yoki opang bo'lsa-chi?" dedi. Do'sti esa, "Bu gaplarni sen gapiryapsanmi?" deb Nikki bilan janjallashib qoladi. Nikkini tungi klublarga ham kiritmaydi. Uni do'st ham haydab yuboradi. Ko'chalarda qolgan bir tiyin puli ham bo'lmagan Nikki buyum va kiyimlarini sotadi. Nikki tunda xafa bo'lib, onasiga qo'ng'iroq qiladi. U eski bir arzon uyda yashashni boshlaydi. Nikki tirikchiligini o'tkazish uchun ishlash o'rniga yana eski kasbini boshlab, qimmatbaho mehmonxonalarning biriga kelib, boy kampirlarni o'rashga harakat qiladi. Bu iflos ishini Heather ko'rib qoladi. Keyin basenda Nikki qizdan kechirim so'raydi va bor haqiqatni aytib beradi. Ya'ni aslida uni hech nimasi yo'q va u boy ayollarning o'nchog'i bo'lganligini, qornini to'qlash uchun yana shunday ishga qaytganligini so'zlab beradi. Heatherning unga rahmi kelib, Nikkini o'zini uyiga olib keladi. U ham bir o'zi yashar edi. Heather telefonda bir erkak bilan suhbat qiladi va o'sha erkak Heatherni tunda olib ketadi. Qaytib kelib Nikki bilan tamaddi qiladi. Unga yana digonasi qo'ng'iroq qilib, boy erkaklarni o'rash uchun restoranga taklif qiladi. Nikki va Heather u yerga kelishadi. Ma'lum bo'lishicha, Heatherni ham Nikkidan farqi yo'q ekan. U boy odamlarni shunday aldab, ular bilan tunni o'tkazib yurar ekan. Nikki bu holatdan jahli chiqsa ham hech nima qila olmaydi. Tunda u Heatherning xonasiga kirib, birgalikda Heather bilan anjumaniya qilishadi. Ertasi kuni Nikkini yoniga bir qiz kelib, u bilan salomlashadi. Nikki shu darajada ko'p qizlar bilan bo'lgandiki, ularni hatto ismlarini ham bilmasdi. Nikki va Heather qimmat restoranlarda ovqatlanib, taomlardan ayib qidirib, pulini ham to'lamay shunday yashab yurishardi. Heather boylar bilan aloqada bo'lib, pul topib yurardi. Nikki esa qizni topganini yeb yotardi. Kunlarning birida Heatherga maktub keladi. Uni yeri jo'natgan edi. Yeri borligini yashirganligi uchun Nikki bundan jahli chiqadi. Heather uni sevmasa ham oldiga bormoqchi, chunki uni eri juda boy badavlat edi. Nikki shu yerda qolish taklifini aytganida, "Qiz seni na puling, na ishing bor" deydi. Xafa bo'lgan Nikki chiqib ish izlaydi. U biroz o'zgargan edi. Unga qaragan qizlarga ham befarq bo'ladi. Uyga qaytganida Heather uni tashlab ketgan edi. Oradan biroz vaqt o'tdi. Nikki magazinda eski bir tanish qizini ko'rib qoladi.
Uni kayfi bo'lganligi uchun uyiga kuzatib qo'ymoqchi bo'ladi. Shunda Xezer qo'ng'iroq qilib Nikkidan hol-ahvol so'raydi. Nikki uni sog'inganligini aytib, qaytib kelishini iltimos qilar edi. Xezer ham uni yoqtirishini aytib turganida suhbatni mas bo'lib qolgan qiz buzadi. Xezer uni ovozini eshitib, Nikki bilan gaplashishni xohlamaydi. Nikki uyiga qaytib kelib, qo'shni qizdan Xezer aslida qayerga ketganligini so'raydi. U qiz Nikkiga yordam berib, Xezerni manzilini va o'z-o'zligini sovg'a uchun beradi. Nikkini do'sti samolyot uchun bilet olib beradi. Nikki bundan xursand. U sevgilisi Xezer yashayotgan shaharga kelib, uni topadi. Xezer eri uyida yo'qligi uchun uni ichkariga taklif qiladi. Nikki Xezerga uni qattiq sevishini, u bilan birgalikda qaytib ketishini iltimos qiladi. Yana u endi o'zgaraman va ish topaman deydi. Xezer esa endi juda kechligini, u yerini sevmasa ham uni tashlab ketolmasligini aytadi. Ular shunday suhbat qilishayotganda Xezer neri ishdan qaytib qoladi. Xezer Nikkini buyurtmachi yigit deb tanishtiradi. Xafa bo'lgan Nikki o'z shahriga qaytib keladi va halol mehnat qilib pul topishni boshlaydi. U Samantani uyiga ham buyurtma olib keladi. Samantha o'ziga yangi o'yinchoq topgan edi. Nikki shunday qilib bir o'zi hayotini davom ettirish uchun yo'lida davom etadi va film shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, bundan ham yaxshi filmlarni ko'rishni xohlasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. Eng muhimi esa, doimo oila a'zolaringizni baxtiga sog' va salomat bo'ling.